Metalni qadrini bilganlar faqatgina bitta nomni aytishadi. Bu Metal Mart. Chunki ayni vaqtda Metal Mart metal savdosi bo'yicha sifat, aniqlik va tezlikni birlashtirgan yirik kompaniya. Shuning uchun har kuni yuzlab ustalar, payvandchilar va quruvchi kompaniyalar aynan Metal Martni tanlashmoqda. Metal Martda qurilishingiz uchun kerak bo'lgan istalgan turdagi temir mahsulotlarni topishingiz mumkin. Masalan, yurtimizda ishlab chiqarilgan sifatli armaturalarning katta-kichik razmerlari, mustahkam qo'shtavrlar. Bular ham siz xohlagan o'lchamda bor. Shuningdek, trubalar, угольник lar, temir listlar, hattoki po'lat katankalarni ham katta hajmlarda bemalol Metal Martda topasiz. Ko'rib turganingizdek, Metal Martdagi barcha mahsulotlar davlat standartlariga mos sifat sertifikatlariga ega. Bu yerda навес, perila hamda uzum so'rtaklari uchun temir gullarni eng katta assortimentda topishingiz mumkin. Bu asosan bezak ishlarida ishlatiladi. Tayyor temir gullar sizni ishingizni yanada osonlashtiradi. Endi siz ham qurilishingizga temir mahsulotlari kerak bo'lsa, bemalol Metal Martga kelaverasiz. Metal Mart nafaqat Andijonda, balki vodiyning shahar va tumanlarida filiallari mavjud. O'zingizga yaqin hududga borib, mahsulotlardan xarid qiling yoki pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Metal Mart. Mustahkamlik va sifat uyg'unligi.